Так, assalomu alaykum hammaga. Bugun bitta sayt aytaman, zo'r sayt, pul ishlaydigan zo'r sayt. Kuniga 10 dollar, 20 dollargacha ishlasa bo'ladi. Oddiy qilib, agar video yuklab, onda Telegramga, TikTokka video yuklab turib, kuniga 30 dollar, 100 dollar ishlasa bo'ladi. Men masalan 2 kun bo'ldi, 32 dollar ishladim. Sizlarga ko'rsataman hozir. Mana zadaniya chiqadi 7 soatdan keyin. Mana bu 12 dollar. Ustidan bosamiz, выход. Eng zo'r sayt. Kuniga 100 dollar ishlasa bo'ladi bunda. Hozir sizlarga ko'rsataman. Osongina, juda oson pul ishlasa bo'ladi. Mana bu neni ustanovka qilib, приложениeni ustanovka qilib 30 sekund turishi kerak. Запуска sekund. Mana buni ham 30 ustanovka qilib 30 sekund turishi kerak. Bunda ham shu, keyin bunda ham pin kod yaratish kerak. Mana bunda nimalarni kirib ko'rish kerak. 30 sekund bundan kirib tekshirib turish kerak 30 sekund. Mana osongina sayt kirib 30 sekund turish tamom bu yana. Endi sizlarga undan o'zini ko'rsataman hozir. Qayerdan pul topishda eng zo'r sayt. Mana 7 soatdan keyin chiqadi yangi nelar. Men sizlarga hozir bir neni ko'rsataman hozir. Partnyorskiy shuna kiramiz. Kirdimi? Kirdi. Partnyorskiy. Hozir yangisi edi bular. Hozir ko'rsataman eng zo'r saytini. Tak. Mana bolalar ko'ringlar, referralida odam cho'qasangiz ham har bir odamga 1 dollardan pul beradi. 1 dollardan pul beradi. Mana bizga 2 odam chaqirilgan, o'sha 2 dollar beradi menga.